Men Toshkent kimyo texnologiya institutining neft gazini qayta ishlash fakulteti 22-23 guruh talabasi Abdullayev Asadbek bo'laman. Hozir sizlar bilan kokslash qurilmasining ishga borish jarayonini ko'rib chiqamiz. Bu sxemada bizga ikkita pech va 4 ta kokslash kamerasi keltirilgan. Bizda xomashyo birinchi nasos orqali qizdirishga beriladi. Bunda pechda 320-380 gradusgacha qizdiriladi va undan chiqayotgan yengil uglevodorod gazlari 9-kolonnaga beriladi. 9-kolonnada ostidan 6-nasos orqali yana pechga qayta beriladi. Bunda xomashyo qizdirilgan xomashyo kokslash 5-kokslash qurilmasiga beriladi. Bu qurilmada yengil hosil bo'lgan uglevodorod gazlari esa 4-bug'i yig'igichga beriladi va xomashyo 5-kolonnaga berilgandan so'ng bunda yengil uglevodorodlar hosil bo'ladi va yengil uglevodorodlarni 10-va 11-bug'ig'ich kolonnasiga beramiz. Bunda bug'ig'ich kolonnasidan hosil bo'lgan gazlar 12-nasos orqali yengil va og'ir gazoil isitish qurilmasi orqali qizdiriladi va ular qayta yana kolonnaga beriladi va ular kondensat holida yengil va og'ir gazoil ko'rinishida chiqib ketadi. Bunda xomashyo kokslash kamerasida 400 va 405 gradusgacha harorat tushirilgancha kutiladi va undan hosil bo'lgan gazlarni 16-sovutish suvli sovutish orqali uni yig'igichga qaytaramiz. Bunda qizdirish pechlaridagi harorat 340 gradusdan 380 gradusgacha bo'ladi. Kolonnaning yuqori qismidan mahsulot kokslash kamerasiga beriladi. Bunda kokslash kamerasida hosil bo'lgan gazlar ma'lum bir qismi kolonnaga va qolgan bu qismi esa bug'ig'ichga beriladi. Kolonnaning yuqori qismidan bug'ning ma'lum bir miqdordagi qismi yengil uglevodorodlar chiqib ketadi va ular suvli sovutgich, havoli sovutgich va suvli sovutgich orqali ajratgichga beriladi. Ajratgichdan 15-nasos orqali qolgan qismi tizimga qaytariladi va kolonnaga yana qayta beriladi. Bunda bug'ig'ichdan hosil bo'lgan 10 va 11-bug'ig'ichdan hosil bo'lgan gazlar kolonnaga beriladi va unda yengil va og'ir gazoil mahsulotlar hosil bo'ladi.